Assalomu alaykum hammaga. Bugun bizda YouTube kanalimizni rivojlantirish, obuna yig'ish, laykli yig'ish, kommentariy yozishda rivojlantiramiz. Bizga kerak bo'lgan ilova SEO Tools bu Play Marketdan o'tkazilib bo'ladi. Hozir birinchi bizda YouTube'ga kirib olamiz. Kanalimizga kirib rivojlanmagan videolarni ko'rib olamiz, silkasini. Ko'rib turibsizlar, bitta odam yozgan. Uncha rivojlanmagan bunam. Mana bu yaxshi rivojlanganda bu. O'sha silkasini olib bo'lganimizda mana shunga kirib bosamiz. Bosdi. Logo so'rayapti, o'xshamadi. Bu hali video rivojlanmagan bo'lsa, yana boshqa video ko'rib olasizlar. Xo'sh, menda o'xshamadi. Buni o'chirib tashlayman. Keyin yana boshqa anaqa YouTube'ga kirib, boshqa videoni silkasini olib olaman. Sizlarga o'xshasa kommentariyaga yozinglar. Hali matret birinchisida o'xshamasa, ikkinchisida o'xshamasa, uchinchisida o'xshashi mumkin. Buni ham silkasini oldik, endi o'shanga kirib yozamiz. Bu faqat bitta anaqaga yordam berishi mumkin. Mana menda kirilmadi. Sizlarda kirilsa kommentariyaga go. Xayr.